Bismillahirrahmanirrahim. Savol beribdilar. Allohdan boshqaga, Allohdan boshqa narsaga qasam ichishlik hukmi nima? Va nima uchun Alloh taolo Qur'onda ko'p mahluqotlariga qasam ichgan? Ba'zilarda shubha tug'ilyapti ekanki, nega Alloh mahluqlarga qasam ichadi-yu, inson Allohdan boshqaga qasam ichishligi mumkin emas? Va yana savoldagi bir nuqta, Qur'on bilan qasam ichish joizmi yo'qmi? Demak, savol mana shu 3 qismdan iborat. Birinchidan, Allohdan boshqaga qasam ichishlik hukmi bu shirk bo'ladi. Bunda hech qanday ixtilof yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sahih hadislari bor bu haqida. Man halafa bi g'ayrilloh faqad ashrak. Kim Allohdan boshqa bilan qasam ichsa, shirk keltiribdi deganlar. Va bu shirk keltirishlik ikkiga bo'linadi. Agar inson shunchaki tili o'rganib qolganligida og'zidan chiqib ketsa, masalan bizning insonlarda Allohdan boshqaga qasam ichish ba'zi tillarda o'rganilib qolgan, inson gohida iymonga kirgandan keyin ham tilidan chiqib ketib qoladi. Masalan, ya'ni ba'zilar Allohdan boshqaga otasiga qasam, onasiga qasam, nonga qasam, toshga qasam, o'shanaqa narsalar tilidan chiqib ketib qoladi. Ujamasalar tilidan chiqib ketib qoladi. Ya'ni iymonga kirdi, qalbiga iymon o'rnashdi va o'rganib qolgan uchun tildan chiqib ketib qoladi. Mana bu shirk asg'or deyiladi. Kichkina shirk degani. Agar yuqorida aytganimizdek, takror aytamiz, shunchaki tilidan chiqib ketib qolsa, qassiz. Buni shirkil asg'or deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Man halafa billati val uzza falyaqul la ilaha illalloh." Kim agar Lotga qasam, Uzzoga qasam duvarsa, la ilaha illalloh duvasin deganlar. Ya'ni Makka mushriklari oldin Lot, Uzzo degan olahalariga qasam ichishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam endi islomga yangi kirgan insonlarga aytganlarki, to hali tili uni islom qasamiga, islom kalimalariga o'rganib olgunga qadar og'zidan chiqib ketishi mumkin. O'shanda agar ixtiyorsiz ravishda og'zidan hali qizishib chiqib ketib qolsa, shunaqangi Lotga qasam, Uzzoga qasam degan gap la ilaha illalloh duosin deganlar. Ya'ni bu o'sha kafforat bo'ladi aytgan gapiga. Tavba qilsin degani, ya'ni. Lekin bu bilan uni murtad bo'ldi, kofir bo'ldi demaganlar. Shuning uchun ham Umar radhiyallohu an bir marta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldida va abi otamga qasam deb qasam ichib oladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam innalloha yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Alloh sizlarni ota bobolaring bilan qasam ichishdan qaytaradi dedilar. Ya'ni qaytaradilar-da, lekin Umarga murtad kofir bo'lding demaydilar. Mana bundan dalil chiqadiki, sabiqul lisan deyiladi arab tilida, ya'ni inson ixtiyorsiz qizishganda og'zidan chiqib ketishligi mana bu narsa katta shirk bo'lmaydi, kichkina shirk bo'ladi, inson unda istig'for aytib tavba qilishligi kerak bo'ladi. Agar inson Allohdan boshqaga qasam ichganda o'shani buyuklab qasddan qasam ichsa, ya'ni masalan bir insondan bir gapni ta'kidlab so'rayapmiz. Haligi inson qasam ich desak, Allohga qasam deyishdi o'rniga nonga qasam, toshga qasam, pichoqqa qasam, onamga qasam, otamga qasam, shunaqa gaplarni qilib ketsa, mana bu ixtiyor bilan bo'layotgan paytidagi gap bo'lsa, bu odam haqiqiy dindan chiqadi. Rasulullohning yuqoridagi hadisdagi so'zlari aynan shu insonga kelgan. Man halafa bi g'ayrillahi faqad ashrak. Kim Allohdan boshqa bilan qasam ichsa, shirk keltiribdi. Ya'ni qasam ichayotgan narsasini buyuklagan bo'ladi. Insonlar nima uchun qasam ichadi? Chunki men oddiy odamman, masalan. Bir insondan bir gapni rost yoki yolg'onligini so'rayapman. U inson rost deyapti. Men ishonmayman. Sen ham bir insonsan, men ham bir insonman. U meni gapimga ishonmaydi, men uni gapiga ishonmayman. Natijada biz ikkalamiz ham ishongan, ikkalamiz ham hurmat qilgan, ikkalamiz ham buyuklagan, ikkalamiz ham ustimizda hokim deb e'tirof etgan bir zotni ustimizga hakam qilishimiz kerak. Qasam ana shu degani. U zotki butun hamma ustida hokim deb e'tirof etgan zot Alloh. Undan boshqasi emas.
Shuning uchun kim agar endi o'sha Allohning o'rniga pichoqni qo'yadimi, nonni qo'yadimi, toshni qo'yadimi, otasini qo'yadimi, onasini qo'yadimi, nimani qo'ygan taqdirda ham mana bu inson o'zidan bo'lgan bir jinsni, o'zidan da kerak bo'lsa past bo'lgan bir jinsni o'zidan yuqori qo'yib, balki uni Alloh taolodan da yuqori qo'yib, Allohga qasam deyishlikka qoniqmasdan uni o'sha narsani qasam ichib keltirayotgan bo'ladi. Ya'ni go'yoki Alloh taolodan da uni yaxshi ko'ryapti. Alloh taolodan da uni buyuklayapti. Biz azonda har kun Allohu akbar deymiz. Ya'ni eng buyugi Alloh degani. Eng buyugi Alloh degani. Ana shu so'zga kofir bo'ladi odam. Ana shu so'zga kofir bo'ladi. Yoki Alloh taolo aytayotgandek, "Va min nasi va yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Odamlardan shunday insonlar borki, Allohni qo'yib, ba'zi narsalarni Allohni yaxshi ko'rgandek qilib yaxshi ko'rishadi degan. Ana bu oyatga kofir bo'ladi yuqoridagi inson. Demak, birinchi masalani javobi mana shu. Ya'ni Allohdan boshqaga qasam ichlik katta shirk bo'ladi, agar shuni ta'zimlab, buyuklab qasam ichiladigan bo'lsa. Agar sabqul lisan shunchaki ixtiyorsiz ravishda tildan chiqib ketsa, bu kichik kufr bo'ladi. Savoldagi ikkinchi nuqta, unda nimaga Alloh taolo mahluqotlar bilan qasam ichadi debdilar? Savol asli tagidan noto'g'ri. Chunki biz hokim emasmiz, Alloh hokim, biz mahkummiz. Ya'ni Alloh bizni ustimizdan hukm qiladi. Biz Allohning ustidan hukm qilmaymiz. Nimaga unday qiladi? Nimaga bunday qiladi deb. Shayton shuning uchun kofir bo'lgan. Alloh taolo odamni yaratdi. Sajda qilish shunga odamga dedi. Shayton nima dedi? Nimaga men sajda qilishim kerak? U loy bo'lsa, men olov bo'lsam dedi. Ana shu nimaga degan gap bilan birinchi isyon boshlandi. Shayton shayton bo'ldi. Inson ham insonni ham inson shaytonul inson bo'lishligi uchun insondan bo'lgan shaytonga aylantirish uchun haqiqiy shayton unga ancha savolni beradi. Nimaga unday aytgin deydi. Nimaga unday deb savol bergin deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hadisda ishora qilib qo'yganlar. La yazalu yati shayton ila ahadikum fayaqulu man khalaqa kaza va man khalaqa kaza hatta yaqulu man khalaqa Alloh. Rasululloh aytganlarki, birlaringa shayton kelib, uni kim yaratgan deydi. Ha, Alloh deysiz. Buni kim yaratgan deydi. Ha, Alloh deysiz. Keyin aytadiki, unda Allohni kim yaratgan deydi. Ana shu darajaga yetsa kimiki deganlar. Falyaqul amantu billah, Allohga iymon keltirdim desin deganlar. Ya'ni uni javobini berishga majbur emas ekanmiz mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu uchun ham uni javobini berishda nima deyaptilar? Allohga iymon keltirdim men. Ya'ni shaytonga o'xshab e'tiroz bildirmayman men degan. Allohga iymon keltirdim. Inson shu joyda to'xtaydi. Alloh bizni ustimizdan hokim, bizga hisob kitob bermaydi. Inson hozirgi kunda o'ziga o'xshagan, balki o'zidan da kerak bo'lsa past bir aqlsiz bir inson ustiga hokim bo'lsa, hech kim haligiga e'tiroz bildira olmaydi. Nimaga bunday qilyapsan? Nimaga bunday qilyapsan deb. Balki e'tiroz bildirgan odamlarni ahmoqqa chiqarishadi. Endi u yaratgan zot Alloh subhanahu va taoloning qilgan ishlarida esa Alloh taologa hisob qilishadi. Nimaga bunday qilgan? Nimaga bunday qilgan deb. Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan: "La yusalu amma yafal va hum yusalun." Alloh taolo qilayotgan ishi haqida so'rab o'tirilmaydi. Nimaga so'raydi? Kim haqqi bor Allohdan so'rashga? Nimaga unday qilgan? Nimaga unday qilgan deyishga? Va hum yusalun. Odamlar so'ralinadi degan. Bu insonda iymon ta'mini totmaganligidan kelib chiqadi shunaqa savol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Muslimga sahih hadisda aytganlar: "Za qata'mal iymon. Man radiya billahi robba va bil islami dina va bi Muhammadin rasulullah." Islomning ta'mini kim totadi? Ya'ni hamma ham islom musulmonman deyuradi. Lekin uni mazasini kim totadi? Ya'ni masalan bir inson ovqat yeganda haligi ovqatni chaynamay yutib yuboradi, ichiga tushadi lop etib. Ana shunda haligi inson go'yoki ichiga shu narsa turgandek bo'ladi, lekin hech uni mazasini his qilmaydi. U yoqdan kiradi, bu yoqdan chiqadi. Ko'p insonlar musulmonligi shunaqa. Shu la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh kalimasini aytib ichiga yutgan, u yoqqa kirgan, bu yoqdan chiqqan bilmaydi u nima u islomga qanday kirdi, qanday chiqdi ham bilmay qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir aytganlarki, islomni iymonni ta'mi bor, mazasi bor. Uni chaynagan odam topadi mazasini. Ana shu kim islomni mazasini totadi deganda aytganlar, "Man raziya billahi robba." Birinchisi shu. Kim Allohga robbim deb rozi bo'lsa, ana shu islomni ta'mini totadi. Mana bu muhim nuqta. Kim Allohga ilohim deb rozi bo'lsa, islom ta'mini totibdi demayapti Rasululloh. Ikkita Allohning sifatini keltirilyapti. Birini biriga bog'lanyapti. Allohga robbim deb rozi bo'lsa deyapti. Ya'ni Alloh degani sig'inuvchimiz, ya'ni biz sig'inamiz unga degani. Robbim degani esa u bizga hukm qiladi. U bizni tarbiyalaydi degani. U bizga hukm qiladi, u bizni tarbiyalaydi degani. Ya'ni u zot bizni tarbiyalash uchun hukm jo'natib yuboradi,
biz hech qanday e'tirofsiz unga ibodat qilaveramiz. Hech qanday e'tirozsiz. U zot bizga robligini qiladi, biz unga uluhiyatini ado qilaveramiz. U zot bizga robligini qiladi degani, u zot bizga rizq beradi, u zot bizni hayotga keltiradi, u zot bizni ishlarimizni boshqaradi, u zot bizni kasal bo'lsak tuzatadi. Biz esa nima qilamiz? U zotga sig'inaveramiz. Biz u zotga sig'inaveramiz. Ana shu Allohga rob deb rozi bo'lish deyiladi. E'tiroz bildirmaymiz. Nimaga menga buni jo'natding? Nimaga meni unday qilding? Nimaga menga bu hukmni tushirding? Nimaga o'zing unday qilding degan odam islomni ta'mini, iymonni ta'minini totmagan. Kim totadi? Mana Rasululloh hadisda aytibdi. Ana shu Allohga, ya'ni sig'inuvchi zotga, sig'inuvchi zotga, sig'inuvchi zotga robbim deb rozi bo'ladi. Ya'ni xohlaganingni qilasan, ustimda meni robbsan deyiladi. Rob degani o'sha hojamsan degani. Endi meni tarbiyalovchimsan degani. Ana shunday deb rozi bo'ladi va boshqa narsaga e'tiroz bildirmaydi. Shuning uchun aslida bunga savol tagidan noto'g'ri. Endi xo'p, nima bo'lganda ham ba'zilar hikmatparast bo'ladi. Ya'ni shu hikmatini bilgisi kelaveradi. Iymonni ko'tarmaydi, shunchaki taslim bo'lib qo'yishlikdi. Ana shunda endi bu odamlarga javob qilib aytiladiki, Alloh taolo Qur'onda masalan vashshamsi va duhaha deb qasam ichdi. Quyoshga qasam, kechqurunga qasam, kunduzga qasam dedi. Yulduzlarga qasam ichdi Alloh taolo, bir qancha mahluqotlarga qasam ichdi. Nimaga shunga qasam ichdi? Alloh taolo degan savol tug'ilsa, bunga javob shuki, arablarda oldindan urf-odat bo'lgan kalomni ta'kidlashlik uchun qasam ularda ma'ruf bo'lgan. Endi Alloh taolo o'ziga qasam ichsa, menga qasam desa Alloh taolo, ular ishonmay o'tiribdi o'zi. Alloh taologa, tushirgan kalomiga yoki boshqasiga. Shuning uchun bu qasam go'yoki bekordek bo'lib qoladi. Shuning uchun Alloh ularni nazdidagi katta-katta buyuk sanalgan narsalar bilan qasam ichgan. Ularni nazdida, masalan, eng katta narsa quyosh. Shusiz hayot bo'lmaydi. Ularni nazdida eng katta narsa kechasi kirishligi, kunduzi chiqishligi bir ajoyib narsa. Ana shuncha Alloh shu narsalarga qasam ichgan. Demak, Alloh mahluqotlarga qasam ichgandagi hikmatlardan biri, ana ularni nazdida buyuk sanalgan narsalar Alloh ular bilan ana shu narsalar bilan o'zini ularga tanitgan. Sen g'ayri tabiiy deb sanayotgan ana shu quyosh, sen g'ayri tabiiy sanayotgan shu oy, sen g'ayri tabiiy bir mo'jiza sanayotgan shu kechani kirishi, kunduzini chiqishi, mana shu narsalarga men qasam ichaman, ularni men yaratganman. Shundan bilib olavergin meni buyukligimni degani. Agar o'sha mahluq ta'li buyuk deb yurgan bo'lsang, o'shanga qarab meni buyukligimni bilib olaver. Men ularni yaratganman deb Alloh ularni ichidagi aqlini qo'zg'atgan, fahm farosatini qo'zg'atgan. Mana shu uchun Alloh o'sha narsalarga qasam ichadi. Ana bunda esa iymon keltirganlarga yana iymoniga iymon ziyoda bo'ladi. Ibn Taymiyya rahimahulloh shunaqa deganlar. Kimdir aytishi mumkin-da, Alloh qasam ichganidan foyda nima? Agar mu'minlarga qasam ichadigan bo'lsa, mu'minlar shundoq ham iymon keltirgan-ku. Agar kofirlarga qasam ichadigan bo'lsa, kofirlar baribir ishonmaydi-ku Allohga deyishi mumkin. Bunga javob berish shunaqa deganlar. Ya'ni ular kofirlar Allohga ishonmasligi mumkin, to'g'ri, lekin Allohni mana bu yaratib qo'ygan mahluqotlarni inkor qila olmaydi. Shuning uchun ular inkor qila olmaydigan tomondan kelgan Alloh taolo. Va mu'minlarga esa u ham foydasiz deyilmaydi. Mu'minlar ham Allohga iymoni yana ziyoda bo'ladi qasam bilan. Ya'ni Ibrohim alayhisalom aytganlaridek, Robbi arini kayfa tuhil mauta. Ey Robbim, menga ko'rsat o'liklarni qanday tiriltirasan degan Ibrohim alayhisalom. Shunda Alloh taolo aytadiki, avlam tu'min. Sen hali ham iymon keltirmadingmi men o'lik tiriltirishligimga deydi. Ibrohim alayhisalom shunda aytadiki, qola bala, yo'q, men iymon keltirdim. Iymoni bor o'likni tiriltirishligiga, lekin valakin liyatma inna qalbi. Qalbim yanada iymonga quvvatlanib xotirjam bo'lishini istayapman deydi. Ana shunda Alloh taolo bunga e'tiroz bildirmaydi. Demak, inson iymon keltirgan narsasini yanada quvvatlashga muhtoj. Shubhalar keladi, o'sha shubhalarni daf qilish uchun iymonni yanada quvvatlashga muhtoj. Ana bu mu'minlarga yanada iymoniga iymon quvvat bo'lsin deb Alloh taolo qasam ichgan. Demak, bunda mu'minga ham foyda bor, kofirga ham foyda bor. Va yana kofirlar o'shandan keyin iymon keltirmasa, Alloh taolo ular ko'rib turgan narsasini o'rtaga qo'yishligiga qaramasdan iymon keltirmasa, ularga yanada hujjat qoyim bo'ladi. Ana unda ularni Alloh taolo azobini tezlatadi. Mana shu jihatdan kofirlarga ham mu'minlarga ham buni nafi bor. Bu demak, savolning ikkinchi qismiga javob, Alloh taolo nima uchun mana shu mahluqotlarga qasam ichgan, biz uni aslida so'rab o'tirmaymiz. Ba'zi hikmatlariga ishora qilindi xolos bu yerda. 3-chi qismi savolda, Qur'onga qasam ichsa bo'ladimi yo'qmi? Qur'onga Allohning kalomi degan e'tiqod e'tiboridan qasam ichsa bo'ladi. Ya'ni Qur'onni qo'liga ushlab emas. Shunchaki Qur'onga qasam deydi tilida.
bunda nima nazarda tutadi? Qur'onga qasam deganda, ya'ni Qur'on Allohning kalomi, o'shani nazarda tutadi. Ana shunda joiz. Alloh taolo va Allohning hamma sifatlariga, ismlariga qasam ichish joiz. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Qulidullaha awidur rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna." Ayting, Allohga duo qilasizlarmi? Rahmanga duo qilasizlarmi? Qaysi ism sifatiga duo qilsanglar ham hammasi Allohga deydi. Shuning uchun Qur'on Allohning kalomi, biz Allohning kalomiga qasam ichyapmiz. Bu joiz. Lekin bir inson kelib olib, hozirgi kunda Qur'onga qasam ichish shunaqa bo'lib qolganki, mana Qur'onni, mana qog'ozdagi Qur'onni ko'tarib keladi. O'shanga qo'lini qo'yadi go'yoki, o'shanga qo'lini qo'yib go'yoki qasam ichadi. Bu savol tug'iladi. Nimaga shu qog'oz Qur'on bo'lmasa, biz Qur'onga qasam desak, u qasamga o'tmaydimi? Yoki u Allohning kalomi bo'lmay qoladimi? Ana bu yerda shubha tug'iladiki, kattagina bu inson Allohning kalomiga emas, mana qog'ozga qasam ichyapti. Qur'onni qog'ozi, qog'oz oddiy. Nimagina aynan o'shani ushlab qasam ichish kerak. Ana bu bid'at uslub qasam ichishdagi. Bu bo'lmagan. Sahobalar davrida ham, tobiinlar davrida ham aynan Qur'onni olib kelib olib ushlab yoki o'shanga qo'lini qo'yib qasam ichishlik. U Allohning kalomi degan e'tibordan qasam ichilsa, u narsaga hojat yo'q. Shuning uchun bu Qur'onga qasam ichdi, bunaqangi uslubi qilinmaydi. Undan-da tushunarliroq, Alloh o'ziga qasam ichadi. Bunda hech qanday boshqa narsaga qasam ichishga hojat yo'q. Insonlarda mana shu narsada katta nuqson bor. Ya'ni go'yoki Allohga qasam desa, go'yoki bu e'tiborsizlik, hayki qoniqish hosil qilmaydi iymoni zaifligidan. Go'yoki Allohga qasam desa, u qasam ichgandek his qilmaydi uni. Boshqa qasam ichish kerak. Oldiga olib kelib Qur'onni qo'yib bo'yniga qasam ichish kerak. Bu shunaqa Allohga qasam desa ishonmaydigan odam bilib qo'ysinki, Qur'onni boshiga qo'yib qasam ichsa ham u odam qasamxo'rlik qilaveradi. Ya'ni Allohning hurmati bo'lmagan odamga qog'ozning hurmati bo'ladimi? O'sha narsani unutmaslik kerak. Eng kuchli qasam Allohga qasam deyishlik. Bundan uyog'iga to'g'ri, masalan, Robbul Ka'ba deb qasam ichish bo'lgan. Ka'baning Robbisiga qasam deb. Chunki arablarda Ka'ba nihoyatda buyuk narsa bo'lganda, shuning uchun o'sha buyukni ham buyukiga qasam deyilyapti. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vallazi nafsi biyadihi deb qasam ichganlar, nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasam. Chunki mu'minlarda Rasulullohning nafsi buyuk. Endi o'sha zot buyuk nafslarini buyuk zotga uni qo'lida deb Allohni yanada buyukligini ko'rsatib beryaptilar Rasululloh. Mana shu narsa e'tibordan qasamni shu e'tiborlar bilan boshqacharoq siyg'alarda qilishlik joiz. Lekin bu biz insonlarda ma'ruf bo'lgan qasam ichishlik, shu Allohga qasam desa shu bilan ham qasam bo'laveradi inshaalloh. Bundan inson haddidan oshmasligi kerak, Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم